bismillahir rohmanir rohim usmoniylar tarixi mavzusidan darsimiz davom etyapti bugun to'qqizinchi iyun ikki ming yigirma birinchi yil usmoniylarni fazilatlari va ular haqidagi shubhalarga javob berishda davom etyapmiz bugungi mavzuda usmoniylar diniy qonuniy islohotlar unga qo'shimcha ilmiy islohotlarga ham e'tibor qaratganligi haqida masalan imod ibn imod al hamali aytadilar sulton muhammad fotih haqida bu kishi usmoniy sultonlarning yettinchisidan edilar sakkiz yuz o'ttiz beshinchi yilda tug'ilgan va sakkiz yuz ellik oltinchi yilda taxtga o'tirdilar viloyat muddatlari o'ttiz bir yil davom etdi deydilar ana yani shu yillarda mana istanbul fath bo'ldi va unda madrasalar qurgan hanafil makka aytadilar alom kitobida yoki elom kitobida u kishi usmoniy mulklarning podshohlarni eng buyuklaridan edi istanbulni ellik bir kun qamaldan keyin fath qildi jumadul oxir oyining yigirma to'rtinchisida sakkiz yuz ellik yettinchi hijriy yilda va istanbuldagi o'sha paytlardagi aya deb nomlangan eng katta kanisa edi o'sha yerda juma namozini o'qidi keyin shu masjidga aylantirib onu, uni uning yonida madrasalar barpo qildi butun dunyodan ulamolar markaziga aylanib qolgan istanbul avvalgi zamonlarda bog'dod shunaqa edi ilm markazi bo'lgan keyinchalik misr bo'ldi ilm markazi keyinchalik mana istanbul ilm markaziga aylandi har xil mazhablardan olimlar o'sha yerda dars de berardi dars olardi undan keyin muhammad fotihdan keyin uning o'g'li sulton bayazid ham xuddi shunday jihod yonida ilm tarqatishlik madrasalarga ham e'tibor qaratdi mana ulamolarga chiqarib bergan oyligi haqida tarixchilardan al g'aziy rahmaull aytadilar sulton boyazid muftiylarga va o'sha o'zining baytidagi ulamolarga usmoniy o'sha zamondagi pullardan o'n ming oylik ajratgandi va usmoniy madrasalardagi har bir mudarrisga yetti ming usmoniy pul endi bu o'sha o'zi usmoniylar zamonidagi dinor yoki dirhamlardan sharhil miftoh mudarrislariga endi shu madrasani nomida to'rt ming usmoniy ajratardi sharhil tajrid mudarrislariga ikki ming usmoniy pul ajratgan maqsad ya'ni ular shu jihodiy soha bilan birga ilmiy sohaga ham e'tibor qaratganlar undan keyin sulton fotihning navrasi sulton sarim birinchi ham xuddi shunday ibn ib amo hambailoh aytganlar bu kishi ham olloh shu bularni sababidan islomni chodirini ko'targan oiladan bu kishi ham deydilarda de keyin shuni ham o'sha ilmda e'tiborlarini zikr qilganlar va keyin sutn e, ulamolardan mana e, tarixchi al g'ozziy rahmaulloh e, sulaymon qonuniy haqida bu kishini adolati va ilmga e'tiborlarini zikr qilganlar va hatto o'sha sulaymonul qonuniyni tarixda ulamolar valiylar safida zikr qilgan ya'ni avliyolar safida chunki ko'p solih tushlari va karomatlari bo'lgan uson sulaymoniya jomisiga asos solgan bu buni aytilinadiki tushda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni korgan bir bog'i bo'lgan o'sha bog'ida rasululloh sollallohu alayhi vasallam masjid qurishlikni unga buyurganlar va unga bir joyni ko'rsatganlar ana shu yerdan masjid qur deganlar ya'ni sulaymonul qonuniyga keyin uyg'ongandan keyin shu bog'dan bir chekkasidan şey masjid qurgan va rasululloh sollallohu alayhi vasallam ishora qilgan joyga shu masjidni mihrobini qo'ygan keyin shuni yonida madrasalar barpo qilgan sulaymonu qonuniy endi bularni unaqangi diniy ilmlarda yoki bir jihodiy sohalarda faoliyatdan tashqari yani istanbulda qilgan ularni obodonchiliklari ham haligacha turibdi masalan nimalarga suv olib kelganligi mahallalarga devorlariga qarasangiz haligacha turibdi yani endi shuni ham albatta uni dunyoviy ilmlarni bilish kerak bir joydan boshqa joygacha haligi devor orqali ariq qilib devorni ustidan suvlar anhorlar olib borishgan buning uchun albatta endi sh dunyoviy ilmlarni bilish kerak pastni balandni o'lchashni demak dunyoviy ilmlarga ham e'tibor qaratgan bular endi keyingi masala usmoniylar siyosiy jihatdan abbosiylar xalifaligiga misrga tobi bo'lganligi ya'ni ular bog'iy bo'lib chiqmagan usmoniylar chiqqan paytda aytdik biz bagdodda abbosiylar yiqildi usmon usmono tug'ilgan kuni s tug'ilgan yili keyin misrga ko'chdi abbosiylar xuilofoti mamlukiylar bilan o'shanda usmoniylar to o'zi xilofotini e, e'lon qilgunga qadar misrga borib ular misrdagi xilofatga o'zini tobe hisoblagan o'zini alohida bir xalifalik sanamagan tarixchi olimlardan maqriziy qiarma sakkiz yuz ellik beshinchi yillarni voqealarida o'shanda sulton fotih muhammadbek ibn murodbek ibn usmon hadyalar jo'natdi qohiraga elchisini jo'natdi va u elchi aytgandiki misrdagi sultonlar va mamlukiylarga borib o'sha paytda misr sultonlari sulton chaqmoq edi mamlukiylardan yuqoridagi sulton murod o'zining o'g'li sulton fotihga taxtdan tushib berganligini misr mamlukiylari va xalifaga abbosilar xalifasiga bildirib qo'ygan mana shunga bildirib qo'yganligi dalilki demak ularga tobe tutgan o'zini va yana aytadilar mana sulton o'sha ulamolardan miziy rahmatulloh muhammad fotih uh, qustoiyani fath qilgandan keyin bu bashoratni abbosiy xalifaga va o'sha paytdagi misr sultoni ashrof mamlukiyga jo'natdi ya'ni ularga shuni bildirib qo'ygan mana bu ham dalil ular o'zlarini misr ali sultonlari va abbosiylar xalifalariga tobe tutgan keyin o'shanda misrda bayram qilingan fath qilinganligidan va misr sultonlari ham usmoniylarga xalifalar ham usmoniylarga tabriklar jo'natgan bular hammasi dalil abbosiylarga tobi bo'lgan usmoniylar keyingi mavzuga o'tamiz usmoniylar fazilatlari haqida eng birinchi bo'lib kitob talif qilgan ulamolar tarixdan usmoniylar haqida eng birinchi tarix kitob yozgan olim hambaliy olimlardan mariy al karmiy degan olim al maqtisiy al misriy olim qolaidul ibul uqban uqyan fadoili al usman degan kitob yozganlar yani bu kishi hambaliy olimlardan va aqidada ahli sunna ahli asar yani motrudiy yoki bir ashariy aqidada ham emas hadis ulamolaridan hisoblanadilar va salaf solih aqidasidagi olimlardan shu kishi birinchi bo'lib mana usmoniylarga atab kitob yozib o'sha kitoblarida yigirmadan ziyod usmoniylarni boshqa biror sulton va xalifalarda topilmagan fazilatlarini zikr qilgan bu olimni biz hanafiy yoki moturdiy bo'lmaganligiga urg'u berayotganimizn sababi toki kimdir aytmasida hanafiy bo'lgandan keyin moturdiy bo'lgandan keyin shu o'zini hanafiy motrudiy sultonlarini maqtaganda deb yo'q mana hambaliy bo'lib turib muhaddis ahli asar bo'lib turib ana yani shunday ularni yigirmadan ortiq fazilatlarini zikr qilganlar bu kishi o'zi keyin o'sha zamonlarda yashagan ham maray al karimiy eng sultonlar usmoniylarni xalifalar sultonlarini quvvatli zamonida yashagan u kishi to'qqiz yuz elliginchi hijriy yilda tug'ilganlar va ming o'ttiz uchinchi hijriy yilda vafot etganlar shundan bilinadiki ularga eng yaqin zamonda yashagan olimlardan shuning uchun ham u kishini gapi mo'tabar usmoniylar haqidagi gaplari shulardan birinchisi Sheikh Mar'i al karmi usmoniylarni nasabini zikr qiladilar ularni nasabi o'tgan darslarda ham ishora qilganimizdek hijoz yerlariga borib taqalishligini aytganlar aytadilar ular obro'da ham nasabda ham asl zoda odamlar ular arablardan deydi. Sheikh şey, Mar'i al kaaytyaptilar duraul asman kitobi sohibi ham naql qilgan banu usmon sultonlari asli toza arablardan ular ular arablarni izzatiga ajamlarni izzatini jamlagan va qilich tahliliga qalam g'ichirlashligini jamlagan ya'ni ham qilich bilan ham qalam bilan jang qilgan demoqchi va arablarni izzatiga ajamlarni izzatini jamlagan degani o'zi bilamiz arablarda qanaqangi bir urushqoqlik shunaqangi xislatlar bor beboshlik bu ajamlarga qo'shilgandan keyin xususan o'sha turk millatlariga aralashgandan keyin bular o'shulardan xotin olgan borib shu turk mintaqalarida ana bu ikkita millat shijoati ikkita millat himmati jamlangan shuning uchun ham bularda o'sha boshqa toifalarda yo'q bo'lgan bir shijoat shakllangan keyin hatto endi o'zi dunyoviy bir tabobat ilmlarida ham aytilinadida inson qanchalik ikkita irqdan jamlansa shunchalik ko'rinishi ham chiroyli bo'ladi aqlli odam bo'ladi masalan arab bilan ajam yoki rus bilan o'zbek shunga o'xshagan ikkita millat jamlansa o'zimizda metez deyiladiku endi shu bitta millatdan chiqqan odamdan ko'ra ko'pincha aqlliroq va kuchliroq bo'ladi usmoniylarda mana shunaqa bo'lgan va yana o'sha tarixchi olimlardan miqriziy rahmulloh usmoniy olimlardan usmon g'oziyni nevarasi murod ibn urxon g'oziyni sifatlab aytadi rangi bug'doy rang odam edi deydi qirra burun odam edi ingichka burun mana shu sifatlar hammasi arabiy sifatlar bu ajamiy sifatlar emas degan yani. shunda bilyapsizki demak bu ulamolar o'sha usmoniylarni eng quvvatga kirgan zamonida yashagan ulamolar ularni arab deb zikr qilgan endi ana shu uchun ham qarang abbosiylar xalifasi misrdagi eng oxirgi mutavakkil usmoniylarni sultoni sulton salim birinchiga saltanatni tushib beradi xilofatni istanbulga xalifalikni olib ketishligiga o'zi rozi bo'ladi abbosiylarni misrdagi xalifasi demak qarang abbosiylar bilganki usmoniylar haqiqatdan ular arablarga borib taqaladi nasabi qurayshga borib taqaladi shuning uchun ham xalifalikni tushib bergan aks holda abbosiylar bu narsada oddiy tushun bermasdi sizlar ajamsizlar deb masalan aytishi mumkin edi men sizlarni yoninglarda xalifa bo'lib turaman va sizlar sulton bo'lasizlar xuddiki misrda mana mamlukiylar shunaqa ediku mamlukiylar nima uchun o'zini xalifa deb e'lon qilolmagan chunki ular qul edi ular haqiqiy an shu turklar va haqiqiy e, kavkaz millatlaridan kelib qolgan qullar edi misrdagi mamlukiylar agar ular o'zini xalifa deb e'lon qilsa ummat hech qachon ularga birlashmasligini ular bilardi shu uchun ular yoniga bitta abbosiylari topib keldi ahli baytdan qurayshdan bo'lgan abbosiylarni aytilyaptiki agar usmoniylar nasl nasabi aslida qurayshga borib taqalmasa ular ham shunday qilgan bo'lardi yoki abbosiylar ularga shuni taklif qilgan bo'lardi shunday qilmaganligi dalilki yoki shunday qilgani naql qilinmaganligi ular demak asli o'zi shu qurayshdan bo'lgan garchi bunday qog'oz varoq yo'q bo'lsa ham u narsaga -e. o'zi aslida sizga savolda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ibrohim alayhissalomn naslidanlar to'g'rimi shunga bir qog'oz varoq shajara bormi kimdir aytishi mumkinki ha rasululloh zamonlarida arablar o'qishos bilmagan yodlagan ular nasabni to'g'ri nasabni yodlagan lekin rasulullohni shajaralarini o'qing rasulullohni shajaralari adnongacha aniq adnon degan odamgacha undan uyog'i ibrohim alayhissalomgacha noaniq hech kim bilmaydi lekin rasululloh ibrohim alayhi naslidan nasldan deyilnadimi qurish o'zini shunaqa deb kelgan qadimdan banu hoshim xususan biz ibrohimni zurriyotimiz deb kelgan adno uyog'i noaniq aslida endi aytmoqchimizki tabiiy holat rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin e, bu yoqqa mana nimalar ahli baytlar qochib ketgandan keyin turk mintaqalariga ular o'zini yashirganligi tabiiy holat men Ahl ahli baytdanman deb yurmagan hech qachon zulm bo'lgan ahli baytga chunki ana shu uchun ham keyin uyog'i uzilib qolgan rasulullohga bo'lgan nasab lekin mana ulamolar aytishyaptiki asli ularni shakli shamoyidan o'sha hijrat qilib ketganligidan olib men bu narsa mashhur bo'lgan baribir ham garchi bunga bir hujjat qog'ozoroq bo'lmasa ham mana mana shu uchun ham deyaptilar mana o'sha abbosiy xalifalar ularga o'z ixtiyori bilan tushib berdi hech kimsa ana shu paytda sizlar o'zi ahli baytda emassizlar yoki qurash massizlar xalifa degan degan gapni gapirmagan o'sha asrdagi bironta olim ularni xalifaligiga e'tiroz bildirganligini qurashiylik sharti sizlarda yo'q deganligini topmaysiz endi shu darajada olimlar qo'rqoq bo'lganmi nima yoki olimlar shu darajada nima bilmaganmi shu narsani yo'q unday deb bo'lmaydi katta olimlar bo'lgan usmoniylarni halifalikni olgan paytida birortasi sizlarda bu shart yo'q demagan demak o'sha zamondagi ulamolar tomonidan bu ijmodek bo'ladi mayli ijmoni davo qilolmaymiz lekin nima bo'lganda ham baribir shu yo'qligi muxolif shu gap haqiqatdan asosi borligiga dalil ya'ni usmoniylar asli quroshdanlg mana sulton salim abbosiylardan xalifalik olarekan misrdagi mamlukiylar qilgan ishni qilsa bo'lardi deyapti ya'ni abbosiy xalifalarni nomiga yoniga qo'yib qo'ysada e, saljuqiylar qilganidek yoki e, misrdagi mamlukiylar qilganidek o'zi sulton bo'lib davlatni boshqarib yuraversa bo'lardi lekin unday qilmagan masalan amir temur ham shunday qilmoqchi bo'lgan shuning uchun amir temur ham o'sha ali roziyallohu anhuni zurriyotdan deyilgan bitta odamni yoniga olib kelib uni sulton qilib xalifa qilib keyin o'zi bo'lsa uni yonida sulton bo'lib yurmoqchi bo'lgan amir bo'lib yani lekin amir temurga bu narsa nasib qilmadi demak mana bu hozir usmoillar shunday qilmaganligi dalilki bularga bu narsaga ehtiyoj yo'q bo'lgan o'zlari qurayshdan bo'lgan ular keyin kimdir aytishi mumkinki usmoniylar o'zi diniga e'tibor qilganmi u narsalarga sharti borligi yoki yo'qligiga qurashiylik shartiga ya'ni desa albatta ularni usmoniylarni xalifalari dindor odamlaredi ular agar bir narsa noshariy bo'lsa o'sha noshariy ishga o'zini haqli deb bilmasdi agar ular mana shu qurashiy bo'lmasa qurashaylik hadisda aytib turilibdi halifalikni tü, shartlaridan deb ular o'zini xalifa demasdi ular keyin o'shanda abbosiy xalifa usmoniylarga burday nabaviyani va qilich va bayroqni topshiradi ya'ni biz avval darslarda ham aytgandik abbosiylar abbosiylardan avval umaviylar ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamni choponlarini saqlab yurishgan har bir xalifa o'zidan keyin qolgan xalifaga o'sha choponni topshirib ketgan bu narsa ahli baytdan qolib ketdi hasan husayn roziyallohu anhulardan rasulullohni choponlarini asrab yurishgan umaviylar ularni o'ldirgandan keyin olib qo'yishgan choponlarni keyin umaviylarnih abbosiylar o'ldirgandan keyin abbosiylar olib qo'ydi choponlarni keyin abbosiylardan keyin oxiri bag'dodda abbosiylarni mo'g'ullar yiqitib rasulullohni choponlarini olib chiqib yoqib işte. yuborishdi o'shanda aytilinganki yana bitta choponi bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni u noaniq aniq rasullohniki yoki rasulullohniki emasigi nima bo'lgana ham abbosilar shun ham rasulullohniki degan va qilichlari deyilgan hassalari shunga o'xshagan şey rasulullohni ashyolari o'shalarni olib qochgan abbosiylar misrga e keyin misrda saqlab yurishgan xalifalik muddatlari keyin sulton salim borib abbosiylardan misrda halifalikni olgandan keyin o'sha usmoniylarga şey abbosiylar mana shu narsalarni topshirishgan haligacha shuing uchun ham istanbulda turibdi turkiyada evet, hozirgi kunda sha şey, rasululloh alayhi vasallamni choponlari deyilgan hasalari deyilgan narsalar aytyaptiki demak mana shuni topshirganligi ham abbosiylar usmoniylarga demak ularni haqiqatdan xalifa deb e'tirof etganligiga dalil keyin makkani sharifi makkani sharifi degani ahli paytdan hasan husaynni zurriyotlaridan bo'lgan makkani hokimi degani o'shalar ham makkani kalitlarini va o'sha şey, makkada hukmronlikni usmoniylarga tobi deb topshirgan de de. ular yo biz mana hasan husayn zurriyotdanmiz ahli baytdanmiz sizlar kelginlar demagan sizlar qurosh emassizlar demagan bu de. ham bir dalilki demak bu narsa qandaydir bir mashhur bo'lgan odamlarni ichida keyin usmoniylar davlatidagi fuqaholardan birontasi boshqa bir fuqaholar mazhablarga yoki boshqa bir jamoat davlatlarga usmoniylarni himoya qilib qurashiylik shart emas xalifalikda deb de bir raddiyalar berganini topolmaysiz mana shu ham dalilki bu narsa o'zi muxtalaf narsa bo'lmagan mu aytmoqchimizki usmoniylarni dushmanlari bormi albatta bor ularni ko'rolmayotgan boshqa sultonlar shular birontasini bir fuqarolarini ishga solib raddiya bildirtirganini topolmaysiz usmoniylarda qurashi emas ular ular xilofatga shuing ham yaramaydi degan joyini va o'z navbatida keyin usmoniylarni yonidagi olimlar ularni usmoniylarni himoya qilib ularga javob raddiyalar berganligini ham topolmaysiz qurashiylik shart emas yoki degan gaplarni topolmaysiz demak bu ham dalilki demoqchi bu narsa o'zi ixtilofli narsa bo'lmagan ya'ni usmoniylarni yani, arab ekani buni misoli agar ular rasulullohni naslidan yoki o'sha qurayshdan bo'lmaganda shunaqa qilib javoblar qilinardi degan narsaga misol saljuqiylar zamonida saljuqiylar aniq turk bo'lgan ular hech rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nasabiga yoki arablarga borib taqalmagan shuin uchun ham ko'p ularga tana bo'lgan ular bag'doddagi abbosiy xalifalarni egallab olganiga yonida ularni boshqarayotganligiga o'shanda imom ul juvayniy rahmaulloh sal islom olamiga qilayotgan xizmatlari uchun rumlik kofirlar vizantiya kofirlar bilan janglari umuman olganda boshqa hech kimsa qilmayotgan janglarni qilardi saljuqiylar o'tdik keyin ular nimalar bilan urushardi fotimiylar bilan shu xizmatlari uchun imom joiniy aytganlarki bularni o'sha qurayshdan bo'lmasa ham sultonligiga rozi bo'lishimiz kerak deganlar himoya qilgan endi aytyaptiki agar usmoniylar ham asli qurashdan bo'lmaganda ana shunga o'xshagan gaplar chiqar va ulamolar ularni himoya qilib chiqardi keyin chiqmadi lekin bu ham bir dalil ular asli arab naslidan ekanligiga balki xalifa lafzi bilan ulamolar ularni zikr qildi masalan shamsuddin ahmad ibn kamol o'z asridagi hanafiylarni imomi bu kishi katta boshliqlaridan va o'sha kishi sulton salim haqida uni o'g'li sulaymon qonuniy boshqalar haqida gapirar ekan fil alam deb gapirgan olamdagi ollohning xalifasi deb shunchaki sulton deb emas bu ulamolar bilardi xalifalikka qurashiylik shartliligini yani. demak shu shart topilgan deb bilgan ular ho'p keyin aytdik mana makkadagi o'sha hoshimiylar ularni xalifa deb e'tirof etganligi bu ham dalil ularda shu topilgan bu gap keyinchalik qo'zg'aldi xolos usmoniylar o'zi turk bo'lgan ularda qurishiylik yo'q shuning uchun ham ular xalifalikka haqli emas degan narsalar keyinchalik qo'zg'aldi birinchi bo'lib bu narsa haqida bahs qilgan olim ahmad lutfiy bashar rahmaulloh to'qqiz yuz oltmish sakkizinchi hizi yillarda vafot etganlar u kishi xolasul umma fi ilayima kitoblarida xalifalikka qurashiylik shartligi haqida ulamolarni so'zlarini keltirganlar keyin aytganlarki bu narsa xalifalikka qurashilik shartligi u qachon bo'ladi agar bizni oldimizda qurashiy xalifa tursa va boshqa bitta ajam xalifa tursa ikkalasida ham xalifalikka layoqat bo'lsa ana shunda biz hech qachon ajamiy xalifani tanlamaymiz deganlar lekin qurashiylar qurashiligini qilmasa ya'ni ummatni boshqarmasa va ular islom chegaralarini himoya qilmasa keyin boshqa bir ajami kelib xalifa qilayotgan hamma ishni qilsa bizni shariatda nima nasab nasl nasab bilan mansab beriladimi hech qachon uni endiuah uchun unga berib qo'yilmaydi garchi ajam bo'lsa ham ana yani shu xalifani ishini qilayotgan ummatga qalqon um, bo'layotgan odamga xalifalik topshiriladi deganlar va keyin shu narsada hozir kim inkor qiladi usmoniy sultonlar xalifa qilayotgan ishlarni qilayotganligini deganlar hech kimsa uni inkor qilolmagan usmoniy sultonlar <laughs> halifalar <laughs> qilayotgan ishni qilgan ana shuning uchun ham aytaylik farzand ular qurashi bo'lmagan taqdirda ham xalifalar <laughs> qilayotgan ishlarni qilganligi uchun ularga mana shu maqom berilingan endi buni gapirishdan maqsad u usmoniylarni ko'tar ko'tar qilish emas faqatgina shuni tushunish kerak usmoniylarga raddiya qilish asnosida oxirgi <imitilab> islomiy xilofatga raddiya qilib shu bilan uni yiqitilingan ana shunga javob berish bu shu tajovuzda ko'pincha musulmonlar ham o'zi bilmagan holda ishtirok etib qo'ygan kofirlar musulmonlarga xalifaligini yiqitish uchun usmoniyl xalifaligini ana shunaqangi narsalardan shar'iy dalillardan foydalangan musulmonlarni xalifalikka qo'zg'ashligi uchun ha bu usmoniylaring o'zi qurashiy ham emas bular bular o'zi xalifa ham emas sizlarga degan gaplarni qo'zg'ashgan masalan tomas arnold degan kishi xilofat va islomiy rivojlanish tarixi degan kitobida aytadi qarang usmoniy xalifalardan birortasi xalifa degan laqabni olmagan o'zi va unga noloyiq ham bular deb gapirgan maqsad nima edi bu gapidan uni o'sha paytlardagi mavjud bo'lgan usmoniy xilofotga nisbatan musulmonlarni ko'ngliga shak solish bo'lgan shu bilan islomiy xilofatni yiqitish bo'lgan o'sha usmoniy deyilgan usmoniy xilofotda ya'ni shunda aytyapmizki ba'zi musulmonlar ham yani shariat deb turib shu kofirlarni dog'rasiga o'ynab qo'ygan usmoniylar quroshiy emas degan davo bilan keyin haligi hadislarni yodlab quroshiylardan bo'lishi kerak xalifalar degan kofir norasiga o'ynab usmoniylarga qarshi chiqqan ha u quroshiylik nimalarni de yiqitib bersa yiqtilinsa usmoniylarni quroshiy xalifa olib kelib beradimi bizga boshqalar yo'q ana shuni odamlar tushunmay o'zi bilmagan holda kofirni orasiga o'ynab shu usmoniy xalifalin yiqilishiga sababchi bo'ldi bu narsa keyinchalik ham haligacha davom etyapti sharqshunoslarda arablardami ajablardami masalan arablardagi bir sharqshunos salama musa degan odam fikr erkinligi degan kitobida aytadi qarang bu sharqshunos degani munofiq degani ya'ni o'sha usmoniylik xilofotiga shak solib aytgan odamlarni qalbiga shak solib xilofot asli o'zi islom dinidagi narsa emas bu qur'onda xalifalikka dalil yo'q degan bu gap hozir bizda ham salom ko'tarib yurgan gap ana shu sharhshunoslardan chiqqan gap bu islomda o'zi xalifalik degan narsa yo'q uni qilish kerak degan gap yo'q topolmaysiz qur'onda bironta oyat degan narsalarni qur'onda ko'p narsaga oyat topib bo'lmaydi lekin mazmun bor ishora bor o'shanga bu ana shu fikriy jang usmoniylarga raddiya qilyapmiz deb munofiqlar islomiy xilofatga raddya qilgan ana shuni musulmonlar anglashini tushuntiryapmiz biz boshqasi qurashiysi yo'q bo'lgan paytda endi aytaylik siz tan olmagan taqdiringizda ham usmoniylarni qurashiyligni bu narsani ko'tarib chiqarilmaydi ya'ni ummatni ichiga shubha solib kofirlar nog'arasi o'ynab ko'pincha muhammad muhammadib ahoa ergashishni da'vo qilganlar ana shunaqa qilib qo'ygan va qilyapti ham masalan saudiyadagi shayxlarni haligacha mana shunaqa gaplarni uchratasiz usmoniylarda qurashiylik shart topilmagan ular kuch bilan egallab olgan degan gaplarini qani boshqasi chiqib egallasin di unda qurashiyi mana sizlarda qurashiylar ko'p nimaga egallamadi ular bu qanaqa gap o'zi ham qilmaydi boshqaga ham qo'ymaydi yahudiylarni şey ishida bu aynan o'zi ham mana muso alayhissalomga atbolikni qoyillatmagan a keyin arablardan payg'ambar chiqsa unga ham kuygan nima bulardan chiqadi bizdan chiqish kerak edi deb xuddi de yahudiylarni ishi keyin nimaga turklardan chiqdi xalifa bizdan bo'lishi kerak edi qurashinglardan deb yurishgan keyinchalik mana misrga napoleon bosqini bo'ladi keyin misrni usmoniy xalifalikdan ajratib olishadida misrliklar fransiyaga ko'p bordi keldiar qilib mana shu ustida hatto kitoblar yozishadi islom va usul ahkam degan kitob yozildi unda islomda bunaqangi hukm bo'lishligi xalifalik degan narsa bo'lishligi o'zi inkor qilib yozilindi va vokeyin bo'lgan taqdirda ham usmoniylar unga nohaqligi nohaq uni egallab olganligi haqida bahslar yozishgan bular hammasini kofirlar qilgan musulmonman degan odamlar orqali maqsad nima edi usmoniylik xilofatini yiqitib islomiy xilofatni yiqitish shuni orqasida keyingi masala usmoniylik davlati soyasi ostida fitnalarga barham berilganligi va omonlik barqarorlik zohir bo'lganligi o'sha shayx mariy al karmiy rohmatulloh zikr qiladilar usmoniylar asri fitnalar bosilgan asr edi ular yo'llarda omonlik qildilar buzg'unchilar diyorlarini buzdilar havorij bog'iylarni qo'parib tashladilar ulardan avvalgi kunlarni fitnalarni ko'rsang deyaptilar usmoniylardan avvalgi keyin usmoniylar zamonini ko'rsang bu senga rovhuroyhon bo'lib qolardi ya'ni rohat farog'at zamoni ekanligini ko'rarding deyapti usmoniylardan avvalgi zamon bilan ularni zamonini taqqoslasang keyingi mavzu usmoniylar davlati solibiylar hamlalariga to'g'anoq bo'lganligi mana shu paytgacha o'tdik salohiddin ayubiy zamonida ham undan avval ham undan keyin ham tinimsiz shomga solibiylar hamlasi bo'lib turdi ularni maqsadi nima edi baytul mahdisni egallab undan madinaga o'tib harob qilib undan makkaga o'tib makkani ham harob qilish edi shuning uchun u yoqdan mana andalusdan mag'ribga mag'ribdan libiya u uyog'i misrga o'tib bu tomondan ham egallash hatto bu yoqdan dengiz tomondan e, saudiyani janubidagi afrikani janubi tomondan dengiz tomondan ham kelib hamma islom olamini xullas to'rt tarafdan o'rab olib yo'q qilib yuborish maqsadi edi bunga to'g'ri mana ayubiylar qo'ldan kelgancha harakat qilib keldi lekin eng katta ularni hamlasini oldini olganlar shu usmoniylar bo'ladi chunki ular yevropaga qarab yurish qilib qilavergandan keyin ular o'zini o'zi himoya qilish uchun o'sha islom o'lkalariga hamla qilishni to'xtatishga majbur bo'lgan shayx mari al karim aytadilar usmoniylarni eng mashhur fazilatlaridan biri solibiy hamlalarga qarshi chiqqanliklari islom chegaralarini va ummatini himoya qilganliklari misrda fotimilar xalifalari bo'lgan zamonga qarasang o'shanda ular yevropaga sotilingandi ular saluiylarga qarshi fotimilar yevropa bilan ittifoq tuzgan va boshqa ahli sunna nimalarga toifalarga qarshi yani ana shunday qilib yevropa mamlakatlari musulmon o'lkalarini egallayotgandi shaharlarni va odamlarni qahr qilishardi kipr oroli musulmonlar qo'lidan ketib qolgandi mi moiy zamonida fath qilingan orol va shomni sohil qismini hammasini solibiylar egallab olgandi g'azzani asqalonni yofa shahrini ya'ni hozirgi falastin va lubnan davlatlarini mintaqalarini hammasini salibchilar egallab olgandi fransuzlar shavkati qoyim bo'lib turgandi va to'g'ri misr sultonlari urushib turardi shom sohillarini ular bilan lekin tamomiy tozalab tashlaolmagan keyinchalik oxiri usmoniylar tiklangandan keyin shu islom o'lkalaridan ularni quvib chiqardilar usmon g'oziy bursa shahrini fath qildi o'sha solibilar qulda edi keyin uni o'g'li urxon yana qaytadan fath qildi adirna shahrini fath qildi yani sulton murod urxon keyin qo'stontiya fath qilindi bu qo'stontiyaki umaviy xalifalar uni fathidan ojiz qolgandi dan keyingi umaviylar eng birinchi bo'lib qustontiniyaga g'azot ochgan yazid ibn moviya muroz o'g'illari va moorozila anuni xilofotida bo'lgan u va sahobalar ishtirok etgan o'sha jangda abu abayibil ansoriy shahid bo'lganlar qustonia darvozalarini oldida lekin fath qila olmaganlar keyin umaviylardan maslamat ibn abdul abdul malik malik ibn marvoni o'g'li fath qilmoqchi bo'ldi qustontiniyani u ham ukasi sulaymon ibn abdulmalikni zamonida va bir yilga yaqin qamalga olib turdi qusi lekin oxirida askarlar mujohidlar och qolib hatto ochlikdan o'lim tegdi yeyishga majbur bo'ldilar g'oyatda qiynaldi musulmonlar fath olmadi qili keyin sulaymon ibn abdulmalikdan keyin xilofat umar ibn abduazizga o'tgach umar ibn abduaziz shu maslamat ibn abdulmalikka buyuradi qustontinyani qamalini to'xtatib orqaga qayt musulmonlar qiynalib ketdi deydi hatto umar ibn fath fat olmaganlar yani. u shuncha mashaqqat bilan umaviylardan keyin abbosiylar kelib harakat qildi xusn yani fath qilishlikka ularda ham qanday saltanati kuchlik edi horunirashidlar ulardan avval abu jafar mansurlar haron rashiddan keyin ikkita o'g'li amin va ma'mun mutasimdan keyingi va undan keyin boshqa qancha xalifalar va sultonlar saljuqiylar deysizmi ayubiylar hammasi zinkiylar bularni orzusi ediu fath qilishlik birortasiga nasib qilmadi oxiri ana shu sulton usmoniy sulton abul futuhat muhammad fotih rhmullohga nasib qildi olloh bu narsani bu demak bu katta fazilat -e, va o'sha ayasofiyada sofiyada masjidga aylantirib juma namozi o'qilindi keyin sulton salim afrikani shimolini fath qilganligi biz yuqorida mamlukiylar darslarida o'tdik o'tgan darslarda afrikada qancha davlat bor edi va qancha ixtilof bor edi ularni o'zini ichida ham bir birov bilanham havsiylar abdulvad davlati muvahidiylar va ulardan keyin yana boshqa qancha davlatlar o'shalarni shuncha ixtiloflari va ixtiloflariga qaramay yana qo'shimcha yani borib ular ispanlardan portugallardan bir biriga qarshi yordam olib kelardi ana shu to'polonni usmoniylardan sulton salim oxiri oh, chek qo'ygan bu narsalarga afrikani shimolidagi şi, shu libiya jazoir tunis mintaqalarini birlashtirgan misrdan boshlab tunisni ozod qildilar fransuzlardan biz o'tgan darslarda mamlukiylar tarixida aytdik fransuzlar tunisni bosgan paytda o'n besh ming musulmonlarni o'ldirib yuborgan yigirma minglagan musulmonlarni aholini sultonlar aka ukalar bir biriga qarshi fransuzlarni yetaklab kelardi arablar bir biriga qarshi fransuzlar bilan ittifoq tuzardi yani ana shu ayni ollohni so'zini tasdig'ibosh te tortsanglar boshqa qavmga almashtiradi sizlarga o'xshagan bo'lmaydi degan shunday bo'ldi arablar kofir bilan birlashib bir biriga qarshi urushib yuruvdi dindan bosh tortib boshqa odamlarni olib keldi olloh mana usmoniylarni ularga o'xshagan bo'lmadi ular kofirlar bilan ittifoq tuzib o'sha paytlarda afrika davlatlarida hafsiylar davlati bor edi ular bir biri bilan urushib yotardi fransuzlarni yordamga olib kelardi bir biriga qarshi bir musulmonlar diyorlarini ularga topshirardi kofirlarga yani shundan keyin usmoniylardan sulton salim u yerlarni solibiylardan tozaladilar fransuzlardan va musulmon davlatlarni de birlashtirdi o'sha yani tunis davlatlariga ikki yuzta kema jo'natgan sulton salim kemada askarlar va madofi ya'ni kimalardan otiladigan pushkalar ya'ni va boshqa jang asboblari shunga o'xshagan narsalarni musulmon o'lkalariga yordamga jo'natdilar keyinchalik kipr oroli olib qo'yilngandi dedik u orolda ham qaytib oldilar solibiylardan va bundan boshqa endi o'inda gapirganmiz endi o'tamiz hali o'sha afrika mamlakatlarida qilgan g'azotlari ko'p umo keyingi fazilatlari yana o'sha shayx mari hambali aytadilar usmoniylarni yana fazilatlaridan biri ular xilofotni sharqidayu g'arbida shimolidayu janubida chegaralarini himoya qilgan buniham biz mamlukiylar darsi tarixlarida o'tdik hattoki mana hozirgi qirim orollarini ruslardan himoya qilgan shimol tomonda nimalar o'sha qirim orolidagi yoki saroydagi mo'g'ullar usmoniylardan yordam so'radi ruslarga qarshi bu buyoqda aytyapmiz mana janubda afrika davlatlaridagilar musulmonlar usmoniylardan yordam so'radi hatto mali davlatidagilarni aytdik usmoniylardan yordam so'ragan sharqda xuddi shunday mug'ullarga qarshi yordam so'rardi usmoniylardan g'arbda ham solibiylarga qarshi yordam so'rashardi andalusda hatto yordam so'rashgan usmoniylardan hamma islom chegaralarini ular himoya qilardi mana shu halifani ishida al xalifa junna deganlar qalqon ummatga keyingi fazilatlari ya'ni shayx maraa aytadilar yana usmoniylarni fazilatlaridan biri ular hojilarga yo'llarni obod qilib ta'mirlaganligi va qaroqchilardan hoji va umraga hajga umraga ketayotganlarni himoya qilganligi ular yo'llarda xonaqalar qurgan ya'ni yo'l yo'lakay to'xtab dam olib ketadigan mehmonxonalar u yerda oziq ovqat ta'minot keyin qo'riqchilar qo'ygan agar qaroqchilar hujum qilib qolsa tepaliklarda quruqchilar turgan bir, bir biriga chaqirib e'lon berib mash'alalar orqali yoki ovoz bilan e'lon berib hojilarni umraga ketayotganlarni himoya qilgan keyin o'tamiz hali mana sulton abdulhamid zamonida poyezd qurmoqchi bo'lganligi bu butun islom o'lkalarini birlashtirib o'sha hajga umraga borishlikni osonlashtirishlik uchun bunaqa fazilatlari ko'p ya'ni haj umraga katta ehtimom qaratgan hojilarni yo'llarini yani, obod qilgan mana shu qadim ulamolardan ulamolar mana shu narsalarga ularni maqtov aytib qilyaptilar keyin yana ularni fazilatlaridan biri deydilar shayx marayhambaliy ular bakriya va umariya sunnatini qaytadan tikladi bu sunnat o'lib ketgandan keyin nima no, degani u bakriya umariya sunnat degani xalifa odam meros qoldirmasligi xalifadan keyin qolgan meros baytulmolga topshirilishligi bu narsaga faqat abu bakr umar amal qilganlar ulardan keyin hech kim amal qilmagan bunga umaviylar ham abbosiylar ham ulardan tonna tonna mol mulk qolardi tilla kumush umaviysida ham bor edi bu abbosiysida ham bor edi hlifalar illo umar ibn abdalizga o'xshaganlar bundan mustasno yani hech narsa qoldirmaganlar farzandlariga lekin aksari ana yani shu umaviy abbosiylarda o'zidan keyin katta mablag'lar qoldirardi ammo usmoniylar xalifa bo'lgandan keyin va o'z sultonligida ham xalifaligidan avval hech qaysisi farzandiga meros qoldirmagan undan qolgan mol mulklar hammasi baytul molga topshirilgan sultonlar ham shunaqa edi avvalgi zamonda bular usmonlilar bo'lsa shu narsalarni asl sunnatga qaytardi usmonlilar sultonlarini xalifalarini iffati haqida shayx mar'iy zikr qiladilar o'ninchi asrdagi ularni holati haqida ular eng kuchli zamonida yo'q bo'lgandurda deyishi mumkinda kimdir yo'q ana yani shu mablalar bo'lib turib qoldirmaganligini zikr qiladilar va keyinchalik ham qarasangiz usmoniylarni oxirgi xalifalaridan ham xalifa deb tan olingan sulton muhammad oltinchi vahididdin istanbuldan chiqib ketganda bir dinor olmagan o'zi bilan va faqir bo'lib yashab vafot etib ketgan bu narsaga o'sha turkiy tarixchilar o'sha zamonlardagi mana elbir o'rtali degan kishi deyapti o'sha narsani o'zi guvohlik berib zikr qilgan ana shu sulton bu davlatdan bir, yani bir dinor ham olmasdan xilofatdan hamma mablag'larni musulmonlar o'ziga qoldirib chiqib ketgan keyingi yana ular haqidagi shubhalardan e, biri buni ham o'rnini aslida fazilat deb ham zikr qilsa bo'ladi shuning uchun ham shayx mari hambali fazilat deb qilyaptilar usmoniy sultonlar o'zlarini aka ukalarini va ba'zan esa farzandlarini o'ldirganliklari ko'pchilik shuning uchun ham ularga tana qiladi qaysi dinda bor bu buladı, şuncudum, şey şey ben, uzlarını, şuncudum, boğul, ota o'g'il bir birini o'ldirishi amaki jiyan aka uka bir birini o'ldirishi deydi masalan aytdik biz usmon g'oziy amakisini o'ldirgan do'ndardi amakini o'ldirish amaki otadek gap bu aslida yaxshi narsa emas bunday qaraganingizda lekin amakisi xoinlik qilgan kofirlar bilan o'sha paytdagi vizantiyaga tobi bo'lganlar bilan ittifoq tuzib usmon g'oziyga suiqasd qilmoqchi bo'lgan o'zi o'sha beylikka o'tirishlik uchun buni bilib qolgandan keyin usmon g'oziy o'ldirgan uni amakisini o'zi o'ldirgan bu ana yani shu aslida mana sahobalarni siyrati emasmi kecha darsda gapirdik xudoybiya sulhida umar roziyallohu anhuni so'zlarini abu jandal roziyallohu an kishanlar bilan turgan joyida rasululloh sulh tuzganlar abu jandalni dadasiga qaytarganlar suhaylga sul bandi shunaqa edi chunki shunda umar roziyallohu anhu aytdilarku qilichimni borib men abu jandalga tegra boshladim shu olsa olsadida dadasini kallasini uzib tashlasa edi dedim deganlar ozod bo'lardi shunda lekin u odam dadasini qizg'andi shunday qilmadi deganlar demak umar roziyallohu anhu shunday qilmoqchi bo'lganiklari dalilki buni bu sahoba siyrati bu olloh qur'onda shuni aytdi haqiqiy mo'minlarni ana shunaqa ekanligini topasiz degan agar uni din dushmani uni dadasi bo'ladimi akasi bo'ladimi qavmi bo'ladimi ayamaydi degan bu narsa keyin faqat usmoniylarda emas bir birini o'ldirish usmoniylar hop dini uchun shunday qilgan sotqinlik qilgani uchun shunday qildi boshqalarini ko'ryapmiz shunchaki taxt uchun ham shunday qildiku boshqa arab sultonlar xalifalarni ko'rdik mana qanchasini bugun ba'zi odamlarni ko'rib qolyapman men o'zini ana shu ahli sunnaman deb o'ylaganlar facebookchilar bor shunga o'xshaganlar ahlsunnaman deydi al sunnat deymiz biz bizaop mayli o'zini ya'ni bir haq ahli deb e'tirof etadi o'shalar nima deb yuribdi mana nimalarga nafrat qilaman saroy mullalariga nafrat qilaman deb usmoniylarga nafrat qilib biz o'zini amakisini o'ldirgan odamlarni xalifaligini shularni haq yo'lda deymizmi deb yurishibdi ana shu usmon usmong'oziyga yoki boshqa shu usmoniy xalifalarga shama qilib bu odamlar tarix bilmasligidan bu amakisini o'ldirgan odam nima uchun o'ldirganligiga qarash kerak birinchi o'rinda keyin unaqangi qonuning bo'yicha sen boshqa arab xalifalariga ham tana qilyapsan hozir aytyapmiz qanchasi bir birini o'ldirgan keyin bu narsaga hadisdan dalil bor aslida rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytib quribdilar qarangkim sizlarga ishinglar bir butun bo'lib turgan holatda kelib jamoatiylarga firqa sola boshlasa koinan mankan kim bo'lsa ham uni o'ldiringlar deganlar dadasi bo'ladimi jiyani bo'ladimi amakisimi o'g'limi farqi yo'q usmoniylar hozir bir butun xilofot tiklab o'tirgan payti yoki sultonlikni tiklayotgan payti amakisi kelib olib davlatni bo'lib o'tirsa yoki bittasini o'g'li kelib olib davlatini bo'lsa yoki ukasi ana shu hadisga binoan o'ldirishligi halol bo'lganu i bu fazilat hadisga amal qilishlik hech qanaqa ayb emas bu mana shayx mariy hambali aytadilar qarang hambaliy olim himoya qilib usmoniylarni aytyapti bu voqealar usmoniylar bir birini o'ldirgani ularda fitna alomatlari ko'ringanda bo'lgan shuning uchun ham aytadilar minfadoili al usmon bu usmon oilasining fazilatlaridan ular ko'pincha o'zlarini o'g'illarini o'ldirardilar musulmonlar o'rtasiga fitna solmasin deb chunki ikkitasi bir bo'lolib bir biri bilan urushib mana saljuqiai zuriyotida qolganidek abosiylardi ham boshqasida ham o'tdik hatto salohiddin ayubiydan keyin o'tdik qarang o'g'illari u kishini jiyanlari qancha bir birini go'shtini yeydi ana shunday bo'lmasin deb agar qaragan bolalarini yoshligidan bir biriga agar yiqitishga harakat qila boshlagan bo'lsa o'ldirgan o'z qo'li bilan bolalarini usmoniylar chunki bitta meni bolam o'lib ketishligi bularni deb minglagan musulmonlar bir birini o'ldirishdan yaxshi degan mulkni fasodga to'ldirmasin musulmonlarga bir birini qonini to'kmasin deb o'zlari o'z qo'li bilan bolalarini o'ldirgan o'tamiz ani to'g'ri to'g'ri bu narsadan bir qarashda masalan tabiat nafratlanadi odam tabiati lekin bu aslida bu insonni nafsida katta bir himmat borligidan va iymon borligidan dalil ya'ni ibrohim alayhissalomga olloh o'g'lingni so'y deganda de, so'yganidek de, so'yaman deganidek soy de, ya'ni ana yani shunaqa narsaga tayyorlik borligi tayyorgarlik borligidan tay dalil bu bo'lmasam inson o'zini o'g'lini o'ldirishi oson narsa emas o'g'il otani o'ldirish oson lekin ota o'g'ilni o'ldirish oson narsa emas to'g'ri shu bilan birga aytadilar mana mariam men buni mutlaqligicha joiz demayman qachon bo'lsa odam sal o'g'ridan o'g'lidan shubha qilsa o'ldirib yuborish kerak deb va bu narsada to'g'ri usmoniylar <laughs> juda shafqatsizlik ham qilb yuborgangohida yoshligidan <laughs> o'ldirib yuborgan bolalarini ular mayli xato deyilnadi lekin aslida bu narsa hamma vaqtda ham xato emas o'rnida joiz masalan yosh bolani o'ldirish hali gunohi yo'q holatida katta bo'lsa hali bir biri bilan urushadi deb bu narsa nojoiz albatta deyapti chunki katta bo'lsa unday qiladi o'ldirish bu faqat haligi hizrga xos bu hizr shunday qildilar yosh bolani borib o'ldirdi katta bo'lsa ota onasini qiynaydi deb lekin biz hech qachon g'aybni bil olmaymiz shuning uchun bunaqa qilib o'ldirishimiz joiz bo'lmaydi yosh bolani keyin ulamolarga o'sha zamonda usmoniylarga bu narsani ulamolar fatvo bergan o'sha bolalarni o'ldirishlikka keyin ulamolarda yana bir qoida bor xususan mazhabidagi ulamolarda bir jamiyatni ichida agar qo'zg'olon tugamay ketsa deydi o'sha jamiyatni uchdan bir qismi xotirjam yashashi uchun uchdan ikki qismini o'ldirib yuborsa bo'ladi deydi bu meni gapim emas kimdir olib shundan fitna chiqarsada agar qara mana odamlarni uchdan ikki qismini o'ldirib yuborsa bo'lyapti demoqchi bo'lsa buni o'sha moliki ulamolar aytgan masalan xalq bog'iylik qilaveryapti qarang tinchimayapti har kuni yani ursh janjal ana shunda ulamolar aytganki o'shularni tinchitish uchun xaloyiqni uchdan ikki qismini bo'lsa ham o'ldirib yuborsa bo'ladi qolgan uchdan bir qismi emon omon eson yashashligi uchun degan biz buni joiz nojoizligini gapirmayapmiz hozir bu narsaga qadimdan ulamolarni fatvosi borligini gapiryapmiz bu faqat usmoniylar o'ylab chiqqan narsa emas bu ya'ni bu juda xatorlik narsa men yana yani, takror aytayapman fatvo berish maqsadim yo'q chunki mana suriyada qo'zg'olonlar boshlangan paytda butiylar ana shunga o'xshaganlar mana shu fatvolar bilan fatvo berdi xalqni o'ldirishga uchdan ikki qismini o'ldirib yuborsang ham bo'ladi uchdan bir qismini tinch yashashlik uchun degan gaplar bilan faqat bunda muammo nima edi xalq nega qo'zg'alyapti ana shunga qarash ular din uchun qo'zg'alyaptimi yoki shu to'g'likka cho'g'lik qilyaptimi islomni xohlamay qo'zg'alyaptimi mana shu narsalarni aniqlashda muammo mana ibn aqil aql aytadilar imom rahmullohni shu masalada gapirgan so'zlarini keltirib ya'ni biz bir masalada manfaat qayerda ko'proq bo'lsa o'shani qilamiz zarar qayerdan daf ko'proq daf bo'lsa o'shandan o'shani daf qilamiz deb so'zlarini keltirib aytganlar demak agar bir o'spirin yigit bo'lsa ham yani, balog'atga yetgan yigit agar unda bog'iylik alomatlari ko'rinsa fitnaga dalolat qiladigan alomatlar ko'rilinsa uni o'sha o'spirin davrida ham o'ldirib yuborish joiz deydilar usmoniylar shunday qilgan maslan haligi o'n besh yosh o'n olti yos bolalar o'zi yoshligidan biliadiku akasi bilan urushib o'ldiraman hali seni katta bo'lsam sulton bo'lsam deb yotadi masalan ana shunda usmonillar o'zi o'ldirib yuborgan o'sha bolasini chunki bu ummatni boshiga ketadi katta bo'lsa agar bunga bir misol sulton sulaymon taxtga o'tirgan paytda usmoniylardan bolalarini o'ldirishni boshlagan ular bir biriga shu fitna qilayotganligini ko'rgandan keyin keyin bu o'sha tevriz jangida yurgan paytida uni o'sha o'zini askarlariga buyuradi ushlab bo'g'ib o'ldiringlar uni deydi ajib qarang o'zini o'g'lini ana shunda o'sha o'g'il o'ldirilgan sababi bu o'sha sarkarda bo'laman men katta bo'lsam ham meni o'ldiraman men taxtga o'tiraman deb shu bog'iylik alomatlari ko'ringan unda ana shuning uchun o'g'lini o'ldirtirib yuborgan keyin yana boshqa bitta bolasi boyazidga hiyla qilgan bu bilan ham o'sha boyazid bilan ham boshqa bolalar o'rtasida fitna chiqa boshlagandan keyin De, can üçün, yani, bu fitnada o'sha ikkita o'g'illar o'rtasidagi fitnada ellik mingga yaqin odam o'ldirilgan qarang ikkita o'g'ilni janjalini ana shu uchun buni ham o'ldiruomchi bo'lgan sulaymon buni sababida mana sababidiaytsadi chunki ellik ming odam o'lib ketgandan bitta o'g'il o'lib ketgani yaxshimi mana shuni aytyapti bu o'nta odam o'lib ketgandan bitta odam o'lib ketgani yaxshi aslida endi ellik ming o'lib ketgandan keyin hali buni tirik qolsa yana hali ellik mingtasini o'ldiradi bu o'zini shu shaxsiy g'alazimni deb musulmonlarni ellik mingtasini boshiga ketadi ana shuning uchun uni o'ldirib yuborgan yaxshida bu fazilat ham bo'ladi kerak bo'lsa mana masalan mag'rib sultoni marakash sultoni ahmad vafot etgandan keyin farzandlari qolib undan keyin bir biri bilan urushgan fitnalar zohir bo'lib o'shandan keyin musulmonlar qancha bir birini o'ldirdi va hatto ba'zi farzandlari borib mag'rib sultonini fransuzlardan aka ukalariga yordam olib keldi shu bilan nafaqat u oila balki islom diyorlari zarar ko'rdi musulmon o'lkalarga fransuzlar kirib keldi kofirlar buni mana o'sha mamlukiylar tarixida ham qancha o'tdik ana shunday bo'lgandan ko'ra bitta o'g'ilni o'ldirib yuborgan yaxshi deyapti agar sba usmon qilganday qilganda edi mag'ruf sultonlari ham yoki boshqalar ehtimol shuncha ko'rgilik bo'lmasdi aslida bu narsa o'zi bo'lganmi yo'qmi usmoniylar sultonlarida o'zini bolalarini o'ldirib yuborish yoki boshqalar ularga shu narsani nisbat berganmi ko'p ixtiloflar bor buni ko'pincha shu sharqshunoslar islomni yomon ko'radigan ana shunaqangi islomafob kasaliga uchraganlar usmoniylarga tana tarzida ishlatadi mana ana shunaqa bu islomiylar agar bular taxtga o'tkazib qo'ysang bolalarni ham o'ldiraveradi bular taxtini asrash uchun deb gapirishgan u taxtni asrash uchun emas bu musulmonlarni qonini asrashlik uchun bu narsa bo'lganmi o'zi desa bo'lgan bu o'sha turk tarixchilaridan o'zi oq kunduz vasoiq tantiqu bil haqoiq degan kitobida zikr qilgan va bu narsa bor narsa haqiqatdan usmoniya tarixida haligi oyni etagi bilan yopib degandek o'zlarini bolalarini o'ldirgan ular va bu sulton fotihni qonunlariga ham to'g'ri keladi sulton fotih fath qilgandan keyin o'zi bu narsalarga ishora qilib ketgan agar shu bog'iylik qilsa aka ukalar bir biriga yoki ota bolalar bir biriga bog'iysini o'ldirishlikdi agar boshqa narsa bilan daf bo'lmasa degan shart bilan sulton fotihni bu qonuni ham qur'on sunnatdan olingan olloh oyatda ayni shuni aytdi <tab -i> bir toifa musulmon boshqa toifaga bog'iylik qilsa bog'isiga urishinglar to ollohni amriga qaytguncha ke degan muammo endi o'shanda qaytadimi yo'qmi shuni tushunishda o'zi ma'lumki bog'iy odam qaytmaydi oxiri bilan o'sha o'ldirishgacha borladi shuning yoki mana hadisda aytdik rasululloh salohu alayhi vaslam sozari ishiklar jam bo'lib turgan paytda kim kelib sizlarga ixtilo solsa kim bo'lsa ham uni o'ldiringlar deganlar demak shunda fotihni o'sha yozib ketgan qonuni ham shunga asoslangan oyat hadisga va o'zlarini tarixiga asoslangan chunki aytdik usmon g'oziy ana shu amakisini o'ldirishga majbur bo'lgan unga bog'iylik qilgandan keyin shuningdek mana sulton yovuz salim degan o'zini ikkita aka ukasiga xuddi shunday qilgan chunki bir akasi uni yoki ukasi shiyalar qo'zg'oloniga qo'shilgan usmoniy davlatga qarshi yana boshqa bir akasi yoki ukasi qaroqchilar jamoatiga qo'shilgan usmoniylarga qarshi ana shunda ularni o'ldirtirishga buyurgan akalarini yoki ukalarini o'sha bog'iylarga qo'shilganligi uchun ho'p buni tafsilotin o'tamiz keyingi masala usmoniylar davlati shar'iy ahkomlarni lozim tutganligi ya'ni islomiy davlat bo'lgan shariat bilan boshqariladigan albatta ular har qanday masalasida ulamolarni fatvosi bilan ish qilardi mana shayx mariy hambali rahmulloh shu narsani ham ularni fazilatlaridan deb o'sha shqoilyo kitobida keltirganlar ma usmon xulofolarining eng katta fazilatlaridan biri ulamolarni va solihlarni buyuklashligi va ahli qur'onni juda ehtirom qilganliklari bironta usmoniy xalifadan ahli ilmni xorlab qo'yganini uchratmaysan deyaptilar qarang endi buni muqobilida boshqa tarixda o'tgan sultonlar va xalifalarni qarasang abbosiysida bo'ladimi umaviysida bo'ladimi hammasida ulamolarni xorlanganini topasan masalan umaviylar abu hanifa rohmaullohna qancha azob bergan umaviylar hokimlari ular umaviylar yiqilingandan keyin abbosiylar keldi abbosiylar xalifalardan eng shijoatlik adolatli deb tanilgani abu jafar mansur qarang abu hanifa rohmaullohga qancha azob bergan o'shani deb abu hanifa rahmatulloh qamoqda o'lib ketdilar zaharlab o'ldirgan deyilgan abu hanifa rahmaullohni ulardan keyin abbosiylar imom shofiyga qancha ozor bergan zanjirbat qilib u kishini imom molikka qancha ozor berishgan endi imom ahmadni qo'yavering mana o'tdik ular tarixida imom ahmadni qancha azob berishdi qamab va boshqa ikeyin mana qancha ozor berilindi mamlukiylar zamonida o'shanda ham abbosiylar xalifa edi va boshqa ulamolar ko'rasiz hamma abbosiylarni ham umuiylarni ham tarixida ko'p ozor chekkan ulamolar lekin usmoniylar zamonida bironta olimni ozor chekkanini topolmaysiz aksincha hammasini ehtirom qilgan ulamolar ular mana bu ham ularni manoqiblaridan deyaptilar usmoniylarni fazilatlaridan keyinchalik shayx mariy ha to'rtala imomni o'sha hanafiy abu hanifa imom malik imom shofiy imom ahmadlarni hammasi xalifalardan ozod chekkanligini zikr qilib chiqqanlar bu endi misol tarzida usmoniylarda esa alhamdulillah shunaqa narsa bo'lmagan balki ular tinimsiz ulamolarga rizqlarini ya'ni oyliklarini chiqarib turardi ularni o'zini vazifalariga shu mansablariga qo'ygan va ana shu uchun ham ehtimol ularning davlati davom etdi va kalimalarini olloh oliy qilib qo'ydi de, deydilar ya'ni usmoniylarni keyn shu bilan birga ular baytni ya'ni rasululloh sallohu alayhi vasllam ahli baytlarini juda ehtirom qilardilar ashroflarni juda hurmat qilardilar masalan mana makkada ashrof hokimlar <implems> bo'lardi birontasiga ozor <laughs> bermagan ularni yoki ularni olib tashlayman demagan makkani hokimligidan yoki madinani hokimligidan o'sha ashroflarni ahli baytdanligi uchun hurmat qilib o'rniga qo'yardi ularni hurmatini ammo agar shar'iy bir xatti qilsa kimiki unda hech kimsa ayalmagan ashroflardan bo'ladimi ulamolardanmi hammasiga shar'iy xatlar amalga oshiriladi aytmoqchiki bundan ba'zi o'sha ahli baytga ozor berganligi zikr qilinsa hokimlarga usmoniylarni ular o'shanaqangi hududlarni qilganligi uchun yoki bog'lik qilganligi uchun bo'ladi keyingi masala usmoniy xalifalik ahli sunna al jamoa mazhabini himoya qilganligi shayx buni ham ularni eng mashhur fazilatlaridan deb zikr qiladilar va ularning aqidasi sahihedi deydilar shu joyga e'tibor bering mazhablari ahli sunna edi e'tiqodda deydilar shayx mari hambaliy kim dedik o'zi asariy salafiy hambaliy olimi kishi salafiy deganda hozirgi salafiy oqimi nazarda tutilmayapti haqiqiy salafi solih aqidasidagi ya'ni motrudiy ashariy emas fiqd esa hambaliy olim dedik mar hambaliy shunga qaramasdan usmoniylarni ahli sunna val jamoa aqidasidagi va o'sha aqidaga yordam bergan sultonlardan xalifalardan zikr qilyaptilar chunki usmoniylar garchi bunday qaraganda aqidada moturudiy bo'lsa ham ko'rinishidan ularni ishi jihod edi bu ollohni quli olloh qayerda degan narsalar bilan shug'ullangan biror gapini topolmaysiz ularni nomiga moturudiy bo'lgan ular xalqlar ham xuddi shunday bo'ladi o'zi odatda masalan hozir ushlasangizda so'rasangiz biz o'zbeklardan birini kimsan sen desangiz aqidada motrudiyman tariqatda naqshbandiyman mazhabda hanafiyman deb ana shu gapni gapiradi aslida birontasini bilmaydi u hanafiylik o'zi qanaqa nimaga hanafiy moturddlik o'zi qanaqa boshqa nimalardan nima farqi bor uni bilmaydi o'zi nomiga shunday bo'lib olgan otasi shunaqaligi uchun asli ahli sunna u shuning uchun ham biz ham doim aytamiz mana bizni millatlar o'zi ahli sunna asmos sifat borasida ham boshqa masalalarda aniq ahli sunna lekin asos sifat borasida ham kerak bo'lsa asli ahli sunna bizni mazhabimizyani xalqlardagi bizni aqida nomiga moturdey bo'lgan illoki ichidagi ularni mana shu mullalar o'shalar ana shu ollohni qu'li edi quli emas edi edi ashedi emas edi degan ixtilofni ko'tarib yurishadi usmoniylar ham aytmoqchimizki ular ulamolar itirofi bilan ana shunday mazhab ularni ahli sunna bo'lgan va shunda ular g'oyatda ishtihod qildilar ya'ni himoya qildilar shu mazhabni o'z zamonlarning eng yaxshisi bo'ldilar <laughs> ahli sunnat dinda ham kitob sunnatga e'tiborda <laughs> ham va shariat ahkomlarini qoyim qilishlikda ham aytyaptilarki ular <laughs> hasanul aqida aqidalari yaxshi edi va najot topuvchi yo'lga ergashgan edi ular ahli sunna va jamoa mazhabini sunanlarini lozim tutgan edi va ahli haqqa yo'liga ittifoq edi ular ergashgan edi samo va amatoatlik shariat ahkomlarini eshitib itoat qiluvchi edilar ulardan birortasidan yomon aqida naql qilinmagan balki ana shu zaroratga ketgan toifalarni yomon ko'rardilar endi to'g'ri kimdash mumkin ular sufi bo'lganku deb mushuk darajasidagi sufi bo'lmagan sig'inaydigan boshqa suflik aslida yomon narsa ham emas shirkka bormasa zikrni qilib yursin hech qanday yomon joyi yo'q uni ana shuning uchun aytyapti ulardan birortasidan bir ahli sunna aqidasidan toylinganlig naql qilinmagan boshqa xalifalarda ko'rdik abbosiylar shiya bo'lib ketdi qanchasi bularda mana misrda yoki qarmatiylarni ko'rdik nimalarni fotimiylarni shiyalikna ham eng tuban ko'rinishida yoi qarmatiylarni ko'rdik mana ko'p bidat toifalarga xalifalar ya'ni moyil bo'lib ketdi shu uchun ko'p aqidaga buzilishlar kirdi islom olamida istiqomat yo'lidan chiqdilar xalqlar ammo usmonilylarda unday bo'lmadi endi mazhab bo'lsa hanafiy mazhabi u birinchidan faqat usmoniylardagi narsa emas abbosiylarda ham masalan hanafiy mazhabiga amal qilingan imom abu yusuf qozi qozil qozot bo'lgan paytlarida butun davlatda hanafiy mazhabi bilan boshqarilingan davlat u hech qanaqa ayb emas hanafi mazhabi mazhablaridan xuddi shunga o'xshash mana abbosiylarda hanafi mazhabi bilan boshqarilngandek usmoniylarda ham abu hanifa mazhabi bilan rahmaulloh mazhabi bilan boshqarilgan davlat ho'p bundan keyin yana ba'zi mavzular kelyapti usmoniylar davlatidagi ilmoniylik shubhasi degan mavzuni gapirar ekanlar ya'ni ular ilmoniy bo'lgan deydi ba'zilar keyingi asrlarida ilmoniy degani o'sha dinni davlatdan ajratib shunaqa qilib boshqargan degan gaplar shubhalar keltirar ekanlar buni inshaalloh keyingi darsda shu mavzudan davom ettiramiz allohu alam